Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. 1992-yilda O'zbekistonda davlat kotibi lavozimi joriy etilgan. O'sha yilning may oyida Rahim Rajabov prezident huzuridagi davlat kotibi lavozimiga tayinlangan. 1992-yil dekabrda davlat kotibi lavozimining bekor qilinishi munosabati bilan u O'zbekiston bosh vazirining o'rinbosari etib tayinlangan. Ushbu videoda biz Rahim Rajabovni yodga olamiz. O'zbekistonning birinchi va oxirgi davlat kotibi Rahim Rajabov marhum Islom Karimov davrida davlat va xalq mulki talon-taroj qilingani, bitta avtomobil zavodi qurilishi deb mamlakatning butun boshli og'ir va aviatsiya sanoatlari barbod qilinganini aytgan. 2019-yil O'zbekiston Milliy axborot agentligi O'zA bilan suhbatda sobiq davlat arbobi Karimov Asakadagi zavodni Janubiy Koreyaliklarga qanday sotgani haqida gapirib bergan. Asakada hozirgi avtomobil zavodimiz o'rnida traktorlarga pritsip chiqaradigan zavod qurgandik. Prezident Koreyaga bordilar. Bordilar-da telefon qilyaptilar. Men sening Asakadagi pritsip zavodingni koreyslarga sotdim deb. Men aytdim. Nega zavodni sotdingiz? Zavod ishlab turgan bo'lsa, pritsipni chiqazish avtomobilni chiqazishdan qiyin. U yuk tashiydi. Avtomobil 4 kishini tashiydi. U 1 tonna yuk tashiydi. Uning tormozlari, g'ildiraklari, diskalari baquvvat bo'lishi kerak. Men aytdim, shu zavodni orqasida paxta, jo'xori ekilgan daladan 45 gektar yer kerak. Shu zavod devorining u yog'idagi daladan koreyslarga 45 gektar beraylik. Qursin o'sha zavodni. Karimov, men va'da qildim dedi. Ha, endi siz va'da qilgandan keyin nima deymiz? O'zingiz bilasiz. Lekin men noroziman degandim o'shanda, deb xotirlaydi Rahim Rajabov. Qahramonimizning eslashicha, uning o'zi Janubiy Koreyaga muzokaralar uchun borgan va vazirlar mahkamasidagi muhokamalarda yiliga 80-100 ming avtomobil ishlab chiqarish narxini 3-4 ming dollar atrofida qilib belgilash haqida so'z borgan. Uning ta'kidlashicha, avtomobil zavodi qurilishiga doir hujjatlarda mashinalar narxi 3-4 ming dollardan ko'p bo'lmasligi yozib qo'yilgandi. Ammo keyinroq narx-navoni hech kim nazorat qilmagan. Korrupsion sxemalar ishga tushgan. Rahim Rajabovning aytishicha, Islom Karimov bu narsalardan yaxshi xabardor bo'lgan. Sobiq davlat kotibi bu hujjatsizliklardan Karimovning o'zi ham manfaatdor bo'lganiga ishora qilgan, ammo so'zlarining isboti uchun hech qanday dalil keltirmagan. Rahmatli do'stim bu korxonalarning hammasi kerakligini bilardi. Ammo anavi dang'illama uchastkalar, tog'dagi dam olish zonalari, milliard-milliard pullar unda qayerdan kelardi? Binolar-ku ko'rinib turibdi. Milliard dollarlarning ham bir qismini eshityapmiz. Bu narsalarning hammasi xalqni gadoy qilish evaziga keldi. Shu ishlarni qilgan odamlar siyosatni olib bordi. Haliyam mamlakatimiz boy ekan, ko'p narsa bor ekan. Endi kelajakni, bolalarni o'ylashimiz kerak. Siz mendan shuncha yil ishlab biror korxonaning aksiyasini olganmisiz deb so'rang. Yo'q, sotib olganlarning ko'pchiligi muttaham. O'sha paytning o'zida pulini chiqazib olishgan. O'sha zavodlardan keyinchalik birorta og'ir mashina yoki traktor chiqibdimi? Hammasi o'ldi, deya ta'assuf izhor qilgan sobiq arbob. 1997-yilda hukumatdan ketgan Rahim Rajabovning so'zlariga ko'ra, Islom Karimov boshqaruvidagi oxirgi 2-10 yillikda O'zbekistonning sho'rolardan qolgan og'ir va aviatsiya sanoati yo'q qilindi. Yirik davlat korxonalari va mol-mulki talon-taroj qilindi. Bir vaqtlar bizning zavodlar SSRning istalgan korxonasidan ham yaxshi edi. Keyinchalik Islom Abdug'aniyevich bitta menga achchiq qilib, og'ir sanoatni ham, aviatsiya sanoatini ham yo'qotib yuborgani yaxshi ish bo'lmadi. Ministerlar sovetida mashinasozlik va og'ir sanoat bo'limi bor edi.
Hatto shu bo'limni ham yopib yubordi. Zavodlarni esa muttahamlarning qo'liga berib tugatdi. Hozir ham yaxshilab tekshirtirish mumkin. Qani ularni kim xususiylashtirib olgan ekan? Qonunda ham yozib qo'yilgan. Korxonalar xususiylashgandan so'ng ham o'z yo'nalishida faoliyat yuritishi kerak edi. Masalan, algoritm zavodi hozirgi valyutada 20-30 milliard dollarga baholanadi. U yerdagi murakkab texnika va texnologiyalar, binolar va oromgohlar hammasini qo'shsangiz, shunchaga borib qolardi. Uni kim, qaysi pulga sotib oldi? Korxona ichidagi texnologiyalarni kim yo'qotdi? Bu savollarga bugun javob yo'q, deb aytgan O'zA bilan suhbatda Rahim Rajabov. Rahim Rajabov bularning hammasini nazorat qilmagani uchun Karimovdan xafaligini aytadi. 1997-yilda nafaqaga chiqqan Rahim Rajabov O'zbekiston tarixidagi birinchi va oxirgi davlat kotibidir. Joyi jannatdan bo'lsin u, lekin do'stimdan xafaligim shundaki, u shu ishlarni nazorat qilmadi. Mamlakatga har tarafdan och bo'rilar yopishib, talab bor narsani ham yo'q qildi. Esingizda bo'lsa, zo'r chinni zavodimiz bor edi. U yerda ishlab chiqarilgan chinnilarni men AQShning sobiq davlat kotibi Kissingerga, Saddam Husaynga sovg'a qilganman. Shu zavod ham sotilib ketdi. Sotib olgan odam bilan keyinchalik og'ayni bo'lib qoldim. O'sha inson bir kuni: "Bilasizmi, Rahim aka, zavodni buzganimizda undan chiqqan metal va g'ishtdan yana 5ta zavod qursam bo'lar ekan", deb qoldi. Shunaqa gaplar. Endi yana qaytadan chinni zavod qurilayotgan emish. Oddiy xalqni bojxonachimiz talasa, transportchimiz talasa, boshqasi Xitoydan 1 sumlik narsa olib kelib, o'zimizda 5 sumga sotsa. Bu ishlar maxsus qilingan edi, lekin men unda ketib bo'lgandim, deydi Rajabov. Xo'sh, Rahim Rajabov aslida kim? Rahim Rajabov O'rta Osiyo Politexnika instituti, hozirgi Toshkent Davlat Texnika universitetida Islom Karimov bilan birga o'qigan. Institut yotoqxonasida bir xonada yashagan va ishlab chiqarishdagi karyerasini ham birga boshlagan. O'zbek Selmash va Toshkent ekskavator zavodida rahbar lavozimlarda ishlagan. Sobiq SSRning birinchi kompyuteri ishlab chiqarilgan algoritm zavodini loyihalash va qurilish ishlariga boshchilik qilgan, uni boshqargan. 1990-yildan 1997-yilda pensiyaga chiqquncha O'zbekiston Vazirlar Mahkamasi raisining o'rinbosari, davlat kotibi va bosh vazir o'rinbosari lavozimlarida ishlagan. Sobiq davlat kotibining intervyusi ijtimoiy tarmoqlarda turli mulohazalarni uyg'otgan. Xususan, uning Asaka zavodi tarixiga oid hikoyasiga munosabat bildirgan jurnalist va sobiq deputat Muhammadjon Obidov sobiq mulozimning so'zlari haqiqatligini savol ostiga oladi. Yolg'on. Asakadagi Pritsip zavodi hali umuman qurib bitirilgan emasdi. Tekislab shag'al to'kilgan maydon tepasi beton plitalar bilan yopilgan edi xolos. Atrofi ochiq edi. Bir dona ikki qavatli chog'roq bino, ma'muriyat binosi bor edi xolos. Men axborot muxbiri sifatida Islom Karimov va Daiwa korporatsiyasi prezidentining Asakaga safariga hamrohlik qilganman. Barcha voqealar ko'z o'ngimda bo'lgan, deya izoh qoldirgan BBCning Facebook sahifasidagi post ostida Muhammadjon Obidov. O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidenti Islom Karimovning birinchi va oxirgi davlat kotibi Rahim Rajabov surunkali xastalikdan so'ng 2020-yil 27 sentyabr kuni 83 yoshida vafot etdi. Ma'lumot uchun, Rahim Rajabov 1937-yil 29 aprelda Buxoro viloyati Qorako'l tumanida xizmatchi oilasida tug'ilgan. 1960-yilda Toshkent shahridagi O'rta Osiyo Politexnika instituti, hozirgi Toshkent Davlat Texnika universitetini tamomlagan.